Xalqimiz yaqin o'tmishda qanday fojialarni boshdan kechirdi? Qatag'on, o'zbeklar ishi, afg'on urushi va shu 3 fojiadan tani va ruhi halok bo'lgan minglab o'g'lonlar. Tushda kechgan umrlar. O'tkir Hoshimovning Tushda kechgan umrlar romani mana shu 3 yirik hodisani qamrab olgan noyob asar. Roman kompozitsion jihatdan o'ziga xos tuzilishga ega. Voqealar tasviri Rustamning kundaligidan boshlanib, birdan uning o'limiga olib boradi. Shundan keyingi tergov jarayonlari Rustamning kundaligidagi lavhalar orqali bir davr odamlarning turli fojialariga ko'chadi. Voqealar markazida turgan qahramonlar Rustam, uning otasi, komissar Soat G'aniyev va Qurbonay xola kabilarning hayoti xuddi tushdagidek ma'nisiz va alg'ov-dalg'ov o'tadi. Yozuvchining yana bir yutug'i butunlay boshqa odamlarni go'yo bitta g'alvirga solgan u, ular umr tebranishlariida bir-biriga albatta tegib o'tadigandek. Qayerdadir ularning yo'li albatta kesishadi. Rustam o'qishni to'xtatib armiyaga, u yerdan esa urush bo'layotgan Afg'onistonga jo'natiladi. Bilasizmi? Uning va u kabi minglab o'g'lonlarning vatani va xalqi uchun emas, Sovet hukumatining bosqinchilikdan iborat siyosiy manfaati uchungina jang qilishi bu juda alamli. Afg'on urushi voqealari, urush qatnashchilarining urushdan keyingi ruhiy kechinmalari Rustam orqali yorqin tasvirlab berilgan. Uyga omon qaytgan bo'lsa-da, Rustam Afg'on urushi xotiralaridan qutula olmadi. Hatto o'zi sevgan qiz Shahnozaga uylangach, ikkalasi bir-birini qattiq sevsa ham, mana shu urush oqibati tufayli baxtli bo'la olishmaydi. Ketma-ket adolatsizlik, nohaqliklarga guvoh bo'lishi, ayolning baxtsizligida o'zini aybdor his etishi nihoyat Rustamning fojiali o'limiga sabab bo'ladi. Uning qismati orqali yozuvchi Afg'on urushining ma'nosiz mohiyatini ta'sirchan ifodalay olgan. Komissar Soat G'aniyev obrazi har qanday kitobxonda kuchli nafrat uyg'otishi tabiiy. Butun umri davomida totalitar rejim siyosatining qalqoni va qilichi sifatida ish ko'rgan, necha minglab halol odamlarning dilini jarohatlagan, yostig'ini quritgan komissar ham aslida o'ziga xos fojiaviy obrazdir. Bu kimsaning eng katta fojiasi shundaki, u o'zi olib borgan qora ishlarni haq deb biladi. Qurbonay xola, Rustamning qo'shnisi, shu atrofdagi domlar tevaragini supurib, tozalab yuradigan ayol. Sog'lig'i yomonlashib, ishga yaramay qolsa ham, har kungi yumushini qo'ymaydi. U bir vaqtlar komissar G'aniyev otasini nohaq qamatib yuborganini, onasining nomusiga tegib, o'z joniga qasd qilishiga sababchi bo'lganini biladi. Ammo unga qarshi kurashmaydi. Hattoki shunchaki yomonlik ham tilamaydi. Har kuni ertalab bu nusxa bilan ko'zma-ko'z bo'ladi va shunchaki o'z yumushlarida davom etadi. Roman kuz tasvirlari bilan boshlangan edi va oxirida ham mana shu kuz tasvirlari bilan yakun topadi. Kuz o'lim to'shagida yotgan bemorga o'xshaydi. Bu jumla go'yo romanning butun ruhiyatini, undagi odamlar qismatini bashorat qilganday. Asar nomi ham kitobxonni o'ylantiradi. Tushda kechgan umrlar. Yozuvchi nega bu nomni tanladi? Keling, Rustamga otasi yuborgan maktubdagi ushbu jumlalarni yodga olamiz. O'ylab qarasam, o'tgan umrim umri emas, tush ekan. Go'yo men esimni tanimay, birov uyqu dori ichirgan u tush ko'rib yuraverganman. Goh shirin, goh xatarli tush ko'rib, o'sha birov qayoqqa sudrasa, ketidan ergashib yuraverganman. Nima buyursa, quloq qoqmay bajaraverganman. Uyg'onishga esa qo'rqqanman. Mana endi uyg'onib, yon-verimga qarasam, menga o'xshaganlar ko'p ekan. Afg'on urushining odamlar boshiga solgan kulfatlari, qatag'on siyosatining aqlga sig'maydigan shafqatsizliklari, butun boshli millatni qora nomga botirgan o'zbek ishi. Nega xalqimiz buncha ko'p zulm ko'rdi? Nega bosqinchilar bizni xohlaganicha boshqara oldi? Bizdan o'zining manfaati yo'lida bemalol foydalandi. Bunga javob bitta.
mustamlakachilik. Ozod yashashning, ozod fikrlashning asl qiymatini yana bir bor his qilish uchun Tushda kechgan umrlar romanini o'qishni tavsiya qilaman.